biror bir otning butun bir sinf haqida gap ketadigan bo'lsa ham albatta v artikli ishlatiladi mana misol uchun the tallest of all animals hayvonlarning eng baland bo'yligi jirafa hisoblanadi umuman jirafalar guruhi hisoblanadi jirafalar hisoblanadi the bicycle is an excellent means of transport velosiped eng ajoyib eng yaxshi transport vositasi hisoblanadi demak the bicycle is deb ishlatyapmiz nice When was the camera invented qachon kamera kashf etilgan demak bunda ham umuman olganda kameralar haqida gap ketyapti shuning uchun ham the United States. Demak, amerika pul birligi ya'ni qo'shma shtatlarning pul birligi dollar hisoblanadi demak bunda ham the, so, the artikl ishlatamiz. bu yerda uh, the giraffe deb aytganimizda bir dona jiraf emas o'sha şey, jirafa hayvonlarni hammasi o'sha şey, turga kiruvchi hammasini nazarda tutyapmiz shuning uchun ham albatta biz bu yerda z artiklidan foydalanamiz musiqa instrumentlari bilan ham z artikli ishlatiladi mana misol uchun can you play the theg gitara chalasanmi chala olasanmi uh, the piano uh, the piano is my favorite instrument pianino meni eng sevimli instrumentim demak musiqa asboblari bilan ham a artikl ishlatilyapti agar ularni qurilma sifatida bozordan sotib olish yoki biror bir narsa uni sotib olish ma'nosida bo'lsa e, n artikllari e, ham ishlatilishi mumkin misol uchun i would like to have a piano misol yani, uchun aytilyapti qani edi meni pianinom bo'lsa edi degani umuman olgand pianino qurilma sifatida ishlatilyapti musiqa asbobi cholish ma'nosida emas uni uni chalish ma'nosida emas i cannot play the piano mana man. yani, man. bu yerda esa men musiqa chala olmayman ya'ni men chala olmayman bu yerda chalmoq ma'nosida kelyapti agar man so'zi oldidan artikl ishlatilmasa ya'ni hech qanday artikl kelmasa a artikl ham kelmasa u insoniyat degan ma'noni bildiradi mana misol uchun what do you know about the origins of yoknyani insoniyatni kelib chiqishi haqida nimalarni bilasan bu yerda e, erkak kishini emas insoniyatni degan ma'noni bildiryapti shuningdek he artikli sifatlar oldidan kelib o'sha sifatga xos bo'lgan butun bir ot butun bir guruhni nazarda tutadi mana misol uchun the old deganda keksalar qariyalar degan ma'no beradi the elderly the rich boylar the poor kambag'allar the homeless uysizlar unemployed ishsizlar the sick kasallar the injured jarohatlanganlar shu kabi otlarni umumlashtirib keladi uh, the old deganda old peopleni na nazarda tutadi ya'ni the old degani qarilar uh, qari karı, odamlarga teng the rich deganda the rich na nazar uh, rech peoplerichpnazarda na tutiladi misol uchun do you think the rich should pay higher taxes uh, siz boylar uh, boylar ko'proq soliq to'lash kerak deb o'ylaysizmi deb aytilyapti demak bu yerda he rich umuman olganda barcha boylarni nazarda tutilyapti we need to to do more help the homeless tutilyaptiuysizlarga yordam berishimiz uchun ko'proq nimadirlarni qilishimiz kerak ko'proq yordam berishimiz kerak bu yerda uysizlar butun bir uysizlari nazarda tutilgani uchun ham bu yerda sifatning oldidan the artikli kelyapti va odamlarning ma'lum bir guruh haqida ma'lumot beryapti bu yerda biz hech uh, qachon the oldest deb ishlata olmaymiz the oldest deb ishlatadigan bo'lsak xato bo'ladi yoki bo'lma the poorest deb ishlata olmaymiz o'zi bular he artiklda artikl bilan kelsa ya'ni ana artikl bilan kelsa o'zi ko'plikdagi ot hisoblanadi the rich degani boylar the richest deb ishlatmaymiz the homeless degani uysizlar kabi lekin a rich man deb ishlatsak eartikni ishlatishimiz mumkin ya'ni boy kishi bu bitta odamni nazarda tutyapti bu yerda yoki bo'lmasa a homeless person a, a homeless person ya'ni uysiz odam A homeless deb şey ishlata a rich deb ishlat şey olmaymiz bu yerda u o'zini izohlovchisi olti ya'ni sifat bor o'zini izohlovchisi yani mana shu sifat bilan birgalikda kelyapti ya'ni person man kabi so'zlar butun bir millatni nazarda tutganimizda ham the artikli ishlatiladi mana misol uchun the french fransuzlar the chinese xitoyliklar kabi uh, misol uchun bizda the artikli qo'llaniladi asosan ch uh, yoki s ya'ni c h s h harflari bilan tugagan millatlar bilan birgalikda the artikli ishlatiladi the french fransuzlar the doch the british the english the spanish kablar mana ko'rib turibsiz oxirisi s h yoki c h ya'ni horsi, yöki ch yoki sh bilan tugayapti bularni bular doimo ko'plikda hisoblanadi ya'ni o'sha bir ma'lum bir mamlakatda yashovchi kishilarni nazarda tutiladi mana misol the french desa fransuzlar ya'ni fransiyada yashaydigan kishilar are famous for their food ovqatlari bilan mashhur mana yani, bu yerda butun fransuzlar nazarda tutilyapti a french yoki bo'lmasa an english deb ishlata olmaymiz bu holatda xato hisoblanadi agar uni ishlatmoqchi bo'lsak ulardan keyin ot keltirish orqali ishlatishimiz mumkin mana misol uchun i met a french woman bitta fransuz ayolni uchratdim woman ishlatyapmiz an english guy ingliz kishisini ingliz bolani uchratdim bu holatlarda ishlatishimiz mumkin lekin a french deb ishlata olmaymiz i met afrench deb ishlatsangiz xato hisoblanadi shuningdek the artikli bilan i uh, e s -E, yoki double S, ya'ni e s -E, yoki bo'lmasa s bilan tugovchi millat nomlari bilan ham the artikli ishlatiladi mana misol uchun uh, the chinese xitoyliklar the Portuguese portugallar the Swiss bular uh, bular o'zi ham birlikda hisoblanishi mumkin masalan a Chinese, xitoylik bitta xitoylik a Swiss shu holatlarni ishlatishimiz mumkin boshqa millat nomlari a artikli bilan ishlatilmaydi ularni ko'plik shakllari o'sha millat nomiga s qo'shish orqali yakunlanadi Italian, italiyalik Italians, italyanlar Mexican, Mexicans. Thai, tas kabi holatda ishlatishimiz mumkin ya'ni Italians, Mexicans, Thais are very friendly mana shu xalqlar juda ham mehribon do'stona degan holatda ishlatishimiz mumkin yuqoridagi millat nomlarini barchasini sifat sifatida ishlatishimiz mumkin ya'ni uh, french chinese Mexican people sifatia ya'ni uh, Fr french people fransuz kishilari Chinese people xitoylik kishilar are very friendli judayam samimiy bo'lishadi kabi holatlarni ishlatishimiz mumkin